Ayol, qaysi sohada, qaysi lavozimda ishlamasin, u oilada munosib turmush o'rtoq, oila bekasi hisoblanadi. 18 yil davomida gaz ta'minotida faoliyat yuritib kelayotgan mehnatsevar ayol haqida muxbirimiz Abror Mamarahimov hikoya qiladi. Biz ayol kishining matonati, irodasi haqida ko'plab filmlar ko'rganmiz, eshitganmiz yoxud o'qiganmiz. Albatta, ayol qaysi sohada, qaysi lavozimda ishlamasa, u oilada munosib turmush o'rtoq, mehribon ona, oila bekasi qolaversa, oddiy ayol hisoblanadi. Lavhamiz qahramoni Gulchehra opa Xursanova ham mana shunday ayollarimizdan biri. U uzoq yillardan buyon gaz ta'minoti sohasida oddiy lavozimlarda faoliyat yuritib kelayotgan 2 farzandning onasi. Bugungi kunda esa Boysun tumanida joylashgan 39 ta mahallalardagi iste'molchilarni 9 nafar xodimlari bilan birgalikda gaz jihozlarini ta'mirlab, ularga tushunchalar berib kelmoqda. Bo'ysun tumanimizda 39 ta mahalla bo'lib, 39 ta mahallada biz chilangarlar 9 kishimiz. Doimiy 9 kishi mahallalarga chiqib, texnik ko'riklardan o'tkazib turamiz. Ko'rib, gaz plitalarini sozlab, remont qilib, xavfsizlik choralarini ko'rsatib, xavfsizlik qoidalariga rioya qilishlarini aytib, ogohlantirib ketamiz. Qahramonimiz munosib uy bekasi ekanligini esa tasvirlardan ham anglash qiyin emas. Bo'ysun tumanini 50-60% qarib tog'li rayonlar, tog' adirlardan iborat. Erta tongda turib, bolalarim bilan birgalikda molxonalarimizga qaraymiz. Birgalikda hammamiz, qo'ylarimiz bor, sigirlarimiz bor, sog'amiz. Saharlikda bolalar maktabga, bog'chaga ketish oldi, ularga choy qilaman, birga choy ichamiz. Xo'jayinim ishga ketadilar, ishga ketishlariga kuzatishamiz bolalarim bilan birgalikda. Hammamiz so'ng soat 7:30 da ish vaqti boshlanadi bizga. Ish 8 gacha ishda bo'lishimiz kerak. 7:30 da ishga jo'naymiz. Ko'rib turganingizdek, qishloq sharoiti bizda. Mana o'zimizga yaracha kichkinagina agarotlarimiz bor. Mevalarimiz bor, o'shalarni teramiz. Bolalarim bilan qo'shilishib birgalikda pomidor, bodringlar ekkanmiz, o'shalarni hosillarini terib olamiz. Xalq roziligini olib, ular bilan birgalikda ishlasam, meni yanada kasbimga bo'lgan qiziqishim ortadi, deydi Gulchehra opa. Men 18 yildan buyon gaz sohasida ishlayman. Xalqning xursandchiligi meni ham xursandchiligim. Men bularning xursandchiligidan o'zim ham xursand bo'lib ishlayman. Qiyinchiliklari ham bor, mashaqqatlari ham bor, o'ziga yarasha mas'uliyatlari ham bor. Barcha mas'uliyatlarni bo'ynimizga olib, mana 18 yildan buyon men shu xalq bilan ishlayman. Shular bilan birga yelkama-yelka bo'lib, birga xizmat qilamiz. Ayol kishi oilasi hamda ish faoliyatini birdek olib borishi uchun bunda farzandlari turmush o'rtog'ining ko'magi muhim sanaladi. Mamlakatimizda esa mehnati ortidan ko'plab yutuqlarga erishib, xalqimizning ishonchiga kira olgan ayollar soni kun sayin ortib borayotgani ko'zni quvontiradi.